Qizlar, mana bunaqa muslin рубашка larimiz ranglari bilan keldi. Qaranglar, qanaqa chiroyli ranglarimiz bor. Xo'p, mana. Bularni biza ko'proq, qizlar, yubkalar bilan moslab beryapmiz, keyin ba'zi ko'ylaklar bilan moslab beryapmiz. Mana. Judayam chiroyli bo'ladi. И mana bunaqa koftalarimiz ham bor, однотонный. Mana, masalan, mana shu, mana baza ko'ylagimizga, hop, mana shu koftamizni moslab beramiz, qizlar, mana. Chiroyli лук bo'ladi. Qoraga qo'ysa bo'ladi. Har xil rang bazalarimiz ham, mana, har xil rang bazalarimiz bor. 180 mingdan bazalarimizni narxi, qizlar. ХБшка mazza qilib kiysa bo'ladigan. Bularga mos bizada yubka, брюка.